Deb o'yladim. Ha, juda chiroyli yotibsiz. Xo'sh, bahonachi xotinlar, bahonachi ayollar, yaqinroq kelinglar, telefonni прям yaqinlashtirib eshitinglar. Bugun sizlar uchun shunaqa oson, shunaqa arzon retsept beraman, ya'ni ko'z atrofidagi ajinlar. Bugun bir 20 ta, 25 ta patsient qabul qilgan bo'lsam, hammasida ko'z atrofida muammo, ajin. Agar shu maskadan keyin ham qanaqadir bahona topadigan bo'lsanglar yoki qilmaydigan bo'lsanglar shu maskani, menga вообще boshqa murojaat qilmanglar. Hech narsa o'rgatmayman. Buni обязательно qilishinglar shart. Demak, buning uchun sizlarga nima kerak bo'ladi? Ну, где-то bir 50 ming so'mga ham bormaydi, 35 ming, 40 ming pulinglar ketadi. Aptekadan olasizlar bu narsani. Bitta баночка da glitserin olasizlar, bitta баночка da jojoba yog'ini olasizlar va 10 ta tabletka Aevit kerak bo'ladi. Yarimta glitseringa yarimta jojobani qo'shasizlar va buni ichiga 10 ta Aevit tabletkasini siqib, siqib, siqib aralashtirasizlar. Uchta narsani aralashtirib, tayyor qilib, косметичка larni yonida qo'yinglar va har kun kechasiga surib yotinglar. Shunda barmog'inglar bilan bitta tomchi bu yog'iga, bitta tomchi bu yog'iga surib, yaxshilab массировать qilib yotinglar. Результат i bilan обязательно bo'lishasizlar va rahmat deyish esinglardan chiqarmanglar. Lekin qilmasanglar bo'ldi, man sizlarga boshqa tavsiya bermayman, qizlar. Juda ham zo'r retsept. Ajinlar ham yoyiladi, ko'z atrofi namlanadi. Вообще ko'z atrofidagi quruqlik, barcha muammolar yo'qoladi. Maza qilasizlar. Ishlatinglar.